بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ربي يسير ولا توسير وتمين بالحير بك نستعين يا فتاح رب شرح لصدري ويسر لأمري وحل لقبة من لساني يفقه قولي الله سبحانه وتعالى برشل رمز شو مقدس وتندى أزيز وإكرام لي وبركات لي قلسن ودوالا رقبل بلدجان. bandalar safida qilsin barchalarimiz uchun mashhur bo'lgan barchalarimiz uchun qadrli bo'lgan barchalarimiz uchun taniqli bo'lgan barchalarimizni ustozimiz bo'lgan bugun suhbatimizda imom termiziy hayotlari haqida ozgina bo'lsada bir iqtibos keltiramiz buyuk vatandoshimiz imom abu iso muhammad ibn iso az zahakr a sulaymin al bug'iy at termiziy u zot mananarning mashhur muhaddislaridan bo'lib hijriy ikki yuz to'qqiz melodiy sakkiz yuz yigirma to'rtinchi yil termiz yaqinidagi bu'g' qishlog'ida tug'ilgan imom buxoriy imom muslim abu dovudlardan dars olgan shogirdlarning yozishicha imom buxoriyning vafotlaridan keyin xuroson yurtida ilm zehn taqvo va zuhd borasida abu iso at termiziydek zot topilmaydi degan so'zlarni aytganlar imom termiziyning eng mashhur kitoblari al kitob al azimdir al jami al sahih sahihiy termiziy va sunnaniy termiziy nomlari bilan mashhur bo'lib olti sahihning to'rtinchisi hisoblanadi undagi hadislarni to'plash uchun imom termiziy ko'p yurtlarda bulardan xurosonda iroqda shom yurtlarida makka va madina shaharlarida ilmiy safarda bo'lgan imom termiziy sunanda faqat sahiy hadislarni keltirish o'ziga shart qilib qo'ymagan shuning uchun unda sahiy hasan hadislarning bir qatorda zaif illat hadislarni ham zikr qilib ularni zaiflik sabablarini bayon qilgan sunnani termiziydagi hadislar soni to'rt mingga yaqin bo'lib muallif uni qirq ikki bobga bo'lgan imom termiziy hjri hijriy ikki ikki yuz yetmish to'qqizinchi melodiy sakkiz yuz to'qson ikkinchi yil vafot etgan qabrlari hozirgi surxondaryo viloyatining sherobod tumanidadir jomiy at termiziy mazkur asar to'rt ming atrofida hadisni o'z ichiga olgan bo'lib qirq ikki bobdan iborat ekan muallifning o'zi ajratib chiqqan boblarning quyidagilari bularning ichida poklik namoz ro'za zakot haj janoza nikoh emizish taloq lion savdogarlik ta to'g'risida keyin bularni barcha e, turlarga bo'lgandan keyin asosan fiqh borasida ham hadislarni bizlarga meros qilib qoldirganlar biz mana shunday ulug' vatandoshimizni alloh uhanva taolo o'z rahmatiga olib u kishini qoldirgan meroslarini o'qib o'rganib rasulullohni sunnatlariga muvofiq hayotni barchalarimizga nasib aylasin ilohim shu vatanimizda mana bundan keyingi hayot davomlarimizda ham mana shunday go'zal imom at termiziydek hazratlaridek bizni mana shu farzandlarimiz o'sib ta'lim olib mana shunday bir buyuk muhaddis bo'lishliklarini robbimdan so'rab qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh